Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Thumma elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz cemaatul muslimin, hürmetli üstazlar, qarilerimiz, Allahu Teala'ga behisob hamdu sanolar aytamiz. Avvalo Rabbimiz bizni o'ziga munosib shukr aytishimizga muvaffaq aylasinki, bu yil Ramazon-i Karim afiyat bilan keldi. Axir o'tgan yillarda tarovihsiz ham roza tutdik. Uydan chiqmagan kunlarimiz ham bo'ldi. Odamlardan xuddi Azroilni ko'rgandek qo'rqib qochdik, kasallik yuqat deb. Shunday kunlar ham o'tdi boshimizdan. Ammo hammasi uchun shukr. Ne bir ajoyib yaxshi insonlar biz bilan birga yetib kela olmadilar bu kunlarga. Alloh taolo bu yil Ramazonni bizga ofiyat bilan berdi birodarlar. Mana xotirjam, halovat bilan, sakinat bilan mazza qilib tashqarida salqinganida qorilarimizni shitob va muhabbat bilan tilovatlarni eshityapmiz. Uyimizdan xotirjammiz, ishimizdan xotirjammiz. Moshinamizdan ko'nglimiz to'q. Hatto oyoq kiyimimizni ham o'ylamayapmiz. Olib ketib qolishadi deb. Hammasi xotirjam, alhamdulillah. Lekin ayni damda shu soatlarda ba'zi bir joylarda odamlar yashayapti. Tepasidan o'q o'tyapti, tomog'idan bir-birdan non o'tmayapti. Yoki undan da qo'rqinchlik, undan da g'arib holatlarda yashayotgan odamlar bor. Shularning orasida qiynalib ro'za tutayotgan odamlar bor. Og'iz ochishga suvdan boshqa narsasi yo'q musulmonlar bor. Biz ularni unutmaymiz va doim duo qilamiz. Ayniqsa Sayyidimiz Anas ibn Malik radhiyallohu anhu aytganlaridek, "Ma'a kulli khatmatin da'watun mustajaba." Har bir xatmi Qur'on o'zi bilan birga ijobatlik duoga egadir deganlar. Inshaalloh Karim, sizning ham ijobatlik duo kuningiz keladi. Butun Toshkent shahrida 131 ta bo'ldi masjidlarimiz soni. Shuning 119 tasida xatmi Qur'on ketyapti. 12 taginasida esa qurilish bo'lgani uchun to'xtab turibdi. 119 ta jami masjidda jamoat to'la, mana sizlarga o'xshab. Va Qadr kechasi inshaalloh hamma mana shahar bo'yicha bir kunda xatmona qilishadi. Duo qilishadi. O'sha kuni ijobatlik duoimizni qilamiz. Albatta o'sha duoda biz dunyo musulmonlarini, qo'yingki musulmon bo'lmasa-da hazrati inson odam bolasini haqqiga duo qilaylikki Alloh taolo bu Ramazonni butun dunyoga tinchlik olib kelgan oy qilsin. Ramazon hamma ismlariga yarashadi. Ramazon hamma ismlarni oqlaydi. Ramazonni tinchlik, xotirjamlik, urush bo'lmaydigan oy deb niyat qilib nomlaylik. Inshaalloh Karim Ramazon o'sha ismiga ham yarashadi. Allohu taolo bu ulug' oyda hech bir bandasini ko'z yoshini, qonini tomizmasin. Urushlar to'xtasin. Kimlar bo'lsa ham. Chunki dunyoning nariga chekkasida ikkita nasroniy urushayotgan bo'lsa ham birodarlar bu yoqda O'zbekistonda turib biz musulmonlarga ham ta'sir qiladi. Bir vaqtlar Rum bilan Fors urushganida bo'lmasam Makkadan so'ngra Madinadan qancha uzoqda bo'lgan ular. Payg'ambar alayhissalom va sahobalar o'sha voqealarni hayajon bilan kuzatganlar. Fors majus edi o'sha mahalda. Rumlar esa ahli kitob bo'lgani uchun musulmonlar ahli kitob tarafida turib ularning g'alabasini duo qilib so'raganlar. Bo'lmasa qancha orada masofa bo'lgan. Ya'ni insoniyat qayerlarda yashasa-da, soni ko'p bo'lsa-da, bizni bog'lab turadigan bitta narsa bor, bitta haq bor. Bu hayot kechirish, hayot haqqi. Mana shu haq bog'lar ekan, biz bir-birimizdan ta'sirlanamiz. Dunyoning nariyog'ida bo'layotgan urush janjallar bizni xavotirga albatta soladi. Shuning uchun Alloh taologa duo qilaylikki, urushlar bo'lishiga qo'ymasin. Urush qilayotganlarga Robbul alamin o'zi insof tavf bersin.
Bugün sizler bilen tez vaktinizde ko'p olmaslik ma'nosida şu mavzuda gaplashamiz ki bu mavzu zikir mavzusu. Yani zikir haqida. Aslında keng mavzu ama bazı birlerini, zarurlarını eslab o'tamiz. İmam Şafii rahimahullah kıyamet günü satırlar açılıp perdeler ko'tarilganda deganlar. Amallarning qaysi biri eng zo'rlari ekanligi ma'lum bo'lib qoladi. Shunda ma'lum bo'ladiki, eng buyuk amal zikr ekanligi deydilar imom. Qanday ma'lum? Qanday ulug'ligi bor? Zikr shunda ibodatki, birodarlar, u juda qulay. Namozga o'xshab tahorat unga shart emas. Qibla shart emas, joy namoz shart emas, masjid shart emas, vaqt shart emas. Jamoat bo'lish uchun 3-ta 4-ta odam shart emas unga. Zikr yotganda ham, o'tirganda ham, yon boshlaganda ham, yurib ketayotgan mahalda ham qilinadigan ibodat. Tahorat shart emas. Hatto haiz deydi. Haiz ko'rgan ayol yoki nifosdagi ayol bir oyatni to'liq yoddan o'qiy olmaydi, mumkin emas. Ammo haiz ko'rgan ayol ham zikr qila oladi. Allah diyaladı, Subhanallah diyaladı, Elhamdülillah diyaladı. Zikirge tosuk yok. Endi qarang imomning gaplarini. Shunchalik zikir oson bo'lsa da, ama ulug'ligining belgisi şu ki, unga ozchilik muvaffaq bo'ladi. O'zi oson ekan zikir. Hey, ko'p narsa talab qilinmaydi unga. Lekin hamma ham zikir qilavermaydi. Namoz o'qiymiz, alhamdulillah hammamiz. Ro'zamizni mana tutyapmiz chiroyli qilib. Lekin hammaning zikrdan virdi yo'q. Tartibsiz zikr qilamiz hammamiz. Namozdan keyin esimizga tushganda ba'zan ko'proq, ba'zan ozroq. Lekin virdimiz hammada ham bo'lmaydi. Virt Qur'on tilovati bo'lsin, zikr bo'lsin, vazifa qilib olish degani. Bundan hammamizda bo'lmasligi mumkin. Mana shu zikrning ulug'ligini ko'rsatadi dedilar Imom Shofi'i rahmatullohi alayhi. Oyisha onamiz aytayaptilar, radiyallohu anha, kana an-nabiyyu sallallohu alayhi va sallam yadhkurulloha ala kulli ahyanihi. Payg'ambar alayhisalom har bir holatda zikr qiladilar, deyaptilar. Wal ma'na, buning ma'nosi shuki, fi hali qiyamihi va mashyihi va qu'udihi va ittija'ihi va sawa'un kana ala taharatin aw ala hadath. Ya'ni turganda ham, o'tirganlarda ham, yurganlarda ham, yon boshlaganlarda ham zikr aytadilar payg'ambar aslam. Tahoratlik bo'lsalar ham aytadilar, tahoratlari bo'lmagan mahalda ham zikr aytardilar, deyaptilar Oysha onamiz. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ma'sum zot bo'lganlar, birodarlar. Gunoh qilmaydigan zot, gunohlari kechirilgan zot. Ammo u zot tinmay zikr qilardilar. Oysha onamizning guvohlarini eshiting. Payg'ambar alayhisalomdan dars olgan sahobalarni zikr bo'yicha holatlarini qarang. Abu Hurayra radhiyallohu anhu, eng ko'p hadis rivoyat qilgan sahobiy. Bu kishini bir ipi bo'lgan ekanlar Abu Hurayrani. O'sha iplariga 1000 ta tugunchaq bo'lgan ekanlar, uzun ip bo'lgan. 1000 ta tugun, unaqa tasvirlar bo'lmagan mahalda. Ya'ni bunaqa tasvirlar bo'lmagan hali. Ammo Abu Hurayraning tasbehi ipga 1000 ta tugun qilib olgan ekanlar. فَلَا يَنَامْ حَتَّى يُسَبِّحَ بِهِ. Abu Hurayra her günü ana şu 1000 ta tugunni tasbihini aytmaguncha uxlamasdilar, deyilyapti. Kana Khalid ibn Ma'dan, bu kishi her günü 40,000 tasbih aytardilar. Siva ma yaqra'u min al-Qur'an. Qur'ondagi vazifalardan tashqari kuniga 40,000 vazifa aytardilar. 40,000 vazifani tasavvuringizga keltiraman hozir qancha vaqt ketishini. Yaqinda Humo arenasida nima bo'lgandi? Navruz bayramiga shahar bosh imomi sifatida muftiy hazrat bilan barobar taklif qilindik. Men birinchi taklif qilinishim, bu yil bosh imom bo'lganman, endi oldin unaqa dargohlarga kirmaganman. Bilmasdim pasti balantini. Qo'limda faqat tasbihim bor, faqat 10,000 talik tasbihim bor qo'limda. 2,5 soat davom etdi. Kirgandan boshladim tasbihni 10,000 talikda. 10,000 taga yetganda tugadi. Ruxsat berildi chiqishga. 2,5 soatda 10,000 marta zikr ayta olibman. Endi tasavvur qiling, 40,000 marta kuniga zikr ayta olishdi.
Albatta ularning tillari bizdan ko'ra chaqqon bo'lgan. Yuraklari ham chaqqon bo'lgan. Mana shu kishini dedilar. Xolid ibn Ma'dan kuniga 40 ming verdi bor edi Qur'on tilovatdan tashqari. Falamma mata wada'a ala wudi'a ala saririhi liyaghsila faja'ala yushir bi asba'ihi yuhikuha bitasbih. Bu odam vafot qilganlarda yuvish uchun anaqaga taxtachaga yotqizildi. G'assollar aytayapti. Biz guvoh bo'lgan narsa u kishi vafot qilganlar, lekin barmoqlari harakat qilayotardi o'lgan odamni. Hazrat bu kishi vali zot bo'lganlar, o'lgan odam barmoqlari qimillab yotardi. Shunga nech kishi turgan bo'lsa hammamiz shohid bo'ldik. Kuniga 40 ming virdi bor edi bu odamni deydi. Umar ibn Xonini bu kishiga aytgan ekanlar, nima uchun doim lablaringiz qurigan, tilingiz charchagan ko'rinadi deb so'rasak, qancha tasbih aytasiz bir kunga deb so'rasak, 100,000 tasbiha, 100 ming tasbih aytaman debdilar. Faqat barmoqlarim xato qilib qo'yishi mumkin, kam ko'p bo'lar debdilar. Barmoqlar bilan sanar ekanlar bu kishi tasbihlarini. Abdul Aziz ibn Abi Rawat aytadilar, bizda bir ayol bor edi Makkada, kuniga 12 mingta tasbih aytardi dedilar. Muhammad ibn Sirinning, buyuk tobiinning umumiy kalomi doim subhanallohu bihamdihi subhanallohil azim aytardilar deydi. Inshaalloh bu kalimaga hozir birozdan qaytamiz. Muhammad ibn Sirin tush ta'birlari bo'yicha mohir bo'lgan buyuk tobiinning doimiy aytib yuradigan virdi zikri subhanallohu bihamdihi subhanallohil azim bo'lgan ekan. Ibrohim ibn Adham uyida mehmon bo'lgan zotlar aytishadi. Kechasi uyqudan uyg'onsak har safar Ibrohim mezvon zikr qilib o'tirardi deganlar. Siyari A'lomin Nubola kitobida keltirilyaptiki, Valid ibn Muslim aytayaptilar. Imom Avzoiy bu kishi Imom Abu Hanifa, Imom Shofiyga o'xshash katta faqih zot bo'lganlar, muhaddis ham bo'lganlar. Imom Avzoiy deydi, namoz o'qib bo'lgandan keyin namoz o'qigan joylaridan qimillamasdan o'tirib zikr qilardilar, hatto tatlu'ash-shams, quyosh chiqquncha deydilar. Va bizga salafdan xabar berardilar. Ularning vazifasi shu bo'lgan ekan. Quyosh chiqqandan keyin esa ba'zilari fa'afa dau fi zikrillahi va tafaqquhi fi dini. Quyosh chiqqandan keyin ba'zilari fiqhga o'tirardilar deydi. Ba'zilari zikrga kirishib ketardi. Siyari A'lomin Nubala kitobida shuni keltiribdilar. Xo'p, bu yerda ko'plab misollar keltirilgan. Ibn Taymiya, Ibn Qayyim Jawziya, ularning shogirdlarining demak zikrdan vazifalari qanchalik tutganlari haqida. Hatto Imom Zahabiy, yuqoridagi Siyari A'lomin Nubala kitobining egalari, Imom Zahabiy o'sha siyar kitoblarida aytayaptilarki, Abu Musa ibn Imom Hofiz Abdul G'ani Maqdisiy, Abdul G'ani Maqdisiyning o'g'illari Abu Musodan aytayaptilar. Abu Musa otalariga kasal bo'yotganlarda, o'limlarga olib borgan bemorliklarda aytdilarki, mana bu yerda dori bor, buni ichmaysizmi? Otalari, ey o'g'ilcham, ma baqiya illal maut debdilar. Menga faqatgina o'limdan nasibam qoldi, boshqa bu dunyoda nasibam qolmadi deb javob berdilar. Shunda men aytdimki, deyapti o'g'illari, nima xohlaysiz otajon? Ko'nglingiz nima ishtahangiz tortayapti? Qol ashtahi an nazara ila wajhillahi subhana. Alloh taolaning yuziga tikilishni, yuziga qarashni ko'nglim tusayapti deb javob berdilar. Faqultum man ma anta anni radin ya abi. Ey otajon, mendan rozimisiz deb so'radim. Qola bala vallohi. Allohga qasamki men sendan roziman dedi. Men aytdimki, nimani vasiyat qilasiz? Nimani tavsiya qilasiz? Otam aytdilarki, mali ala ahadin shay'un va la li ahadin alay shay'un. Hech kimning menda haqqi yo'qdir. Mening ham hech kimda haqqim yo'q dedilar. Oram ochiq odamlar bilan deb javob berdilar. Men aytdimki, unda menga vasiyat qiling otajon. Otam aytdilar, seni Alloh taolaga taqvo qilishga, u zotga toatni muhofazasiga tavsiya qilaman, vasiyat qilaman. Shunda bir jamoa odamlar otamni ko'rgani kelishdi. Salom berib kirishdi. Ular gaplashib o'tirdi. Otam aytdilarki, nima bu ahvol dedilar. Uzkurulloha qulu la ilaha illalloh. Bekorchi gaplarni qo'yinglar, Allohni zikr qilaylik, la ilaha illalloh aytinglar deb
o kishini ko'rgani kelgan odamlarga zikrni buyurdilar deydi. Falamma qamu ja'ala yazkurulloh bi shafataihi va yushiru bi aynaihi. Hammalari la ilaha illalloh derdi, ammo otam har doim uni aytishga kuchlari yo'q. Ko'zlari bilan, qo'llari bilan ishora qilib zikrga qo'shilardilar. Men bir odamga masjidning burchagidan kitob olib berish uchun u yoqqa borib qaytganimda qarasam, otamning ruhlari jasadlarini tark qilgan ekan dedilar. Doktor Xolid ibn Jubayr aytayaptilar. Bu kishi kardiologiya bo'limida ishlaganida, jarrohlik bo'limida bir bemorning 6 o'g'li bor ekan. Shu o'g'illari oldimga kelishdi. Otamga siz qarab bering. Otasi keksa odam ekan. Qarasam yurak urishlari past. Qon tomirlari, qon bosimlari, davleniya ko'rsatkichi juda past. Yurak 35-da, 30-da uryapti xolos. Men aytdimki, o'g'illariga otangizni vaqt soati yaqin bo'lib qopti, tayyorgarlik ko'ringlar dedim deydi. Shunda o'g'illar aytdiki, bizni kirgizmayapsizlar. Doktor, hech bo'lmasa siz otamga talqin qiling zikrni, shahodat kalimasini. Xo'p dedim. Avvalgi unamadim, ular meni qo'yishmadi. Kirdimda keyin haligi keksa odamga shahodat kalimasini ayting dedim. Va men talqin qildim, u kishi ergashdilar. Shunda hamshira menga turtayapti. Doktor, doktor, qarang deyapti. Ko'rsatkich asboblarga. Qarasam, qon bosimi 130 ga 90 ga chiqibdi. Yuragi 120 turyapti. 30 turayotgan yurak 120 ga chiqdi. Men shunda bildimki, zikr bu odamni nafaqat tilini qo'l bilan zikr qilardi, qo'lini harakatga keltirdi. Butun a'zolarini va yuragini ham qon tomirini ham harakatga keltiribdi. Chiqdimda o'g'illarga aytdimki, yarim soat chamasi filosofimiz vaqti bor otangizni. Kirib bir xayrlashib o'ylar dedim. 6 o'g'il kirib ketdi otasining oldiga. Qur'on o'qiy boshlashdi. Men bir yarim soatda jonim uzilat deb o'yladim hali keksa odamni. Ammo hali 6 o'g'il 4 kecha 3 kunduz to'xtamasdan Qur'on o'qishdi. 4 kecha 3 kunduz to'xtamasdan Qur'on o'qishdi. U odam shuncha vaqt jonini saqlab turdi. Undan keyin vafot qildi. Keyin o'g'illarini chaqirib so'radim. Nima uchun buncha vaqt tepasida Qur'on o'qidilaring? O'g'illar aytdiki, otamiz hofiz Qur'on bo'lganlar. Otamizni vazifasi eng tez normal o'qisilar 3 kunda yoki 5 kunda, kechikkanlarda 7 kunda bir marta xatm qilardilar. Hofiz Qur'on bo'lganlar. Biz mana bu 4 kecha 3 kunduz otamning tepasida 6 o'g'il hammamiz hofizmiz. Qur'onni qaytardik. Otam to Qur'onni oxirgacha eshitdilar, so'ngra jon berdilar deb bu doktor shu guvohligini aytgan ekan zikr borasida. Endi birodarlar, bu aytganimizdek keng mavzu. Buni gapirsak ertalabgacha ham to'xtamaydi. Xulosada aytamizki, har bir odamning vazifasi bo'lish kerak. Hamma hisobini zikr bilan o'lchash kerak. Oldin shunday bo'lgan salaflar. Masjidgacha qancha masofa desa, 1000 marta zikr, 1000 marta tasbihda masjidga boraman der ekan masalan. Sirri saqati aytadilar. Quddusas sirruhu. Ali Jurjoniyni huzuriga kirishganda talqonni namlab qo'yganligini ko'rishdi va sababini so'rashdi. Shunda u kishi aytdilarki, men hisoblab ko'rdim. Talqonni chaynab to yutadigan darajaga namlaguncha 70 marta tasbih aytsa bo'lar ekan. Shuning uchun tayyorlab namlab qo'ydim va 40 yildan beri non chaynamayman degan ekanlar. Tayyor namlangan talqonni yutaman, uning o'rniga tasbih aytaman der ekanlar. So'zimizning oxirida bugungi gapimiz quruq bo'lib qolmasligi uchun sizlarga bir musalsal hadis bor, aynan tasbihni ishlatish to'g'risida. Mana shu musalsal hadisni aytib ijozasini umumiy ma'noda berib ketmoqchiman. Uning barakasidan umid qilib. San'atning ijozasi degani birodarlar asli degani. Masalan, men bu hadisning san'adini Janubiy Hindistonga borib ilk marta o'sha yerda oldim. Keyin boshqa arab mamlakatlarida qayta-qayta Turkiyada ham ustozlardan bu san'atni olganimda, ilk san'atni olganimda tushundimki, san'at nima degani va sizlarga nima uchun buni bir mukofotday hutdikka beryapman. San'atni shunday barakasi bor. San'at mana shu tasbih bo'lsa, tasbihni sufisini deylik payg'ambar alayhissalom.
Ve o kişiden ki sahabe işitken, ondan ki tabi'in, ondan ki tabi'a tabi'in, ondan ki ta bir kutsuzda kırta gitkenden ki siz sanatki koşulayafsız. Ve siz hem devam ettirasız. Ve bu sanat kıyamet geçe devam etedir. Kıyamet günü hemme şaşıp durgen de, hemme özden teşviş kılıp, neme buluşunu bilmeyi korkup durgen de, Rabbul Alemin sizni mana şu sanatta haşır kılsa var mı? Şu sanatta sizni hesap kitabınızda kılsa, yok ki şu sanatta tırıltırsa, bu sanatının berekası sizni inşallah şefaat kıladı. Çünkü sanatının başında Cenab-ı Resulullah durdular. Ve Resulullah'dan üzülmeyi keletken sanattaki ricallar var. Yani ki raviler var. Mesela ben sizlere bugün bir adıgan müselsel hadisi El-Hadis-i Müselsel Bi-Münavvalet-i Subh'a deyiladi. Tesbih işletiş müselsel hadisi. Bazı adamlar tesbihini bid'at deyişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tesbih işletmegenler deyişti. Halbuki bu gapnin yalganligiga ve bu gapnin özünün bid'at deyige sahabelerin özden deliller var. Peygamber aleyhisselamın hadislerinin özden deliller var. Peygamber aleyhisselam zavcaları ve bazı sahabelerini bu şekilde demez indi elbette. Başka şekilde tesbih kılı oturgenlerini hurman donaklardan korup takrir kılgenler. Onun için bu ikrari sünnet sıfatta kabul kılgen. Ve en katta delil, ben sizge hazır okup bir mahçup bugün müselsel hadisi bimuna valeti subha deyildi. Bu müselsel hadisinin tepedeki en katta ravisi bu kişi Hasan el-Basri radıyallahu anhu buladılar. Hasan el-Basri'den geledi. Hasan el-Basri'nin şagirdleri İmam Makki ustazlarının kolunda bir gün tesbih kuradılar. Ve aytadılar ki, ya ustazi, ma azim şa'nik ve ma azim şa'nik ve husn ibadetik entel an ma'as subha. Ey ustazım, siz kadriniz baland adamsız. Yaşınız oluq. Hasan el-Basri tabi'in. Tabi'inlerin kattası. Siz şu yaşınız diyem, kekse yaşınız diyem, tasbih kutarası mı? Tasbihe ihtiyacınız var mı? Dip İmam Makki'yi sonra geldiler. Şunda Hasan el-Basri radıyallahu anhu müselsel hadis de ayetlerken nersemizini ayetip şagırtlarına bir geldiler. O kişinin şagırtlardan ki yenge şagırtları hud düşündü tasbihini korup sonra geldiler. O kişi bu hadisini ayetken an kegen. Tamam men biz hem şeyhimizden Cenab-ı Hindistan'da korup sonra geldiğimizde o kişi şu gapını ayettiler. Bu müselsel hadisinin, her bir müselsel hadisinin bitti hususiyeti buladı. Mesela evveliye hadisinin hususiyeti, ustazdan en evvel işitken hadis bu kelirgen. Bu hadisinin hususiyeti ise, ustazının kolda daim tesbih turgan. Tesbih turgan üçlegen halde hadis etkenler. Ve menge şeyhim Şeyh Ebu Bekir Ahmet'ten geldi. Şeyhim Ebu Bekir Ahmet'ke musnidud dünya, dünyanın musnid istina sanat beruvchi ustozi nomini olgan zot Muhammad Yasin al-Fadani rahimahullohdan kelgan. Muhammad Yasin al-Fadani u kishi o'zlari indoneziyalik bo'lganlar. Yoshliklarida Makka mukarramaga kelib, o'sha joyda joylashib, Makkaning umahaldagi hamma kibor ulamolardan sanat olganlar. Va bu kishi Muhammad Yasin al-Fadani bizning davrimizdagi hozir eng katta keksa ustozlar bor. Hozir keksa ustozlar ko'plari o'tishdi. Ana o'shalarga ijoza bergan zot Muhammad Yasin al-Fadani. Bu kishidan mening shayxim Shayx Abu Bakr Ahmad olganlar va u kishi menga dedilar: "Men bugun sizlarga bu narsani beraman. Siz ham ertaga farzandingizga, shogirdingizga kimgadir bu omonatni berasiz va mana shu san'atga siz ham qo'shilgan bo'lasiz inshaalloh karim." Xo'p, Hasan al-Basri shogirdlarining savollariga tasbihni tutgan hollarda shunday dedilar: "Men matnni o'qiyman, bitta-bitta siz ham takrorlaysiz. 3 marta matnni o'qiymiz, buni odati shunday bo'ladi." Tasbihni ko'tarib aytdilar-ki, "Hada shay'a" dedilar. Aytamiz: "Hada shay'a. Kunna ista'malnahu fil bidayati wa ma kunna natrukuhu في النهايات أنا أحب أن أذكر الله بيدي فبلساني فبقلبي هذا الشيء كنا
استعملناه في البدايات وما كنا نتركه في النهايات. أنا أحب أن أذكر الله بيدي فبلساني فبقلبي. Yani şunda aytaylik ki mana shu tartib o'sha davrdan, Rasulullohning davrlaridan beri kelgan. Har bir hadisni ustozi shogirdiga ijoza berayotganda matnda shu qadar aytirib ijoza bergan. Ijoza ikki xil bo'ladi: xos va om. Om degani umumiy. Mana hozir bizda ijozamiz umumiy ijoza. Xos ijoza shogird ustozni huzurida kitobni boshidan oxirigacha o'qib bergandan keyin oladi. Uchinchi marta, oxirgi marta aytamiz. Hada shay'a. Hada shay'a. Kunna. Kunna. Istamalnahu. Istamalnahu. Fil bidayati. Fil bidayati. Wama kunna. Wama kunna. Natrukuhu. Natrukuhu. Fin nihayati. Fin nihayati. Ana uhibbu. Ana uhibbu. An azkura Allah. An azkura Allah. Biyadi. Biyadi. Fabilisani. Fabilisani. Fabiqalbi. Men o'zimga berilgan vakolatga suyangan holda sizlarni Allohga taqvo qilishga va doim qo'lingizda tasbih tutib Alloh taolaning go'zal ismlarini poklagan holda zikr qilishga chaqirgan holda sizlarga ushbu hadisning sanadi ijozasini berdim. Barakallohu fikum. Alloh sizlarga o'zi barokat bersin. Endi ma'nosini qarang hadisni. Bu narsani dedilar. Hasan al-Basri aytayaptilar. Hada shay'a. Tasbihni ko'rsatib arablar buni subha deyishadi. Bu narsani dedilar. Biz avval boshda ishlatganmiz. So'ngimizda buni tark qilmaymiz. Men Allohni qo'lim bilan, tilim bilan va qalbim bilan zikr qilishni yaxshi ko'raman dedilar. Endi e'tibor qiling. Hasan al-Basriyning avval bosh qachon bo'lgan? Kim aytadi? Hasan al-Basriy qachon tavallud topganlar? Hasan al-Basriy radhiyallohu anhu Hazrat Umar radiyallohu anhuning, Umar ibn Xattobning shahid bo'lishlariga 2 yil qolganda tavallud topganlar. Hazrat Usmon Yawmuddar kuni uylarida shahid qilingan kuni Hasan 14 yoshlik o'smir bo'lgan va hamma voqeaga guvoh bo'lgan. Hasan al-Basri tobiinlarning ichida nimasi bilan farqlik? Bu kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xonadonlarida ulg'ayib katta bo'lgan. Hasanning onasi Ummu Salama onamizning joriyalari bo'lgan ekan, endi xizmatkorlari. Ona xizmatda chaqaloqni Ummu Salama onamiz erkalatib o'tirar ekanlar. Hatto bizda keksa ayollar chaqaloqlarga ko'kragini berish urfi bor. Sut kelmasa ham bola ovunsin deb ko'krak tutqizishadi. Ummu Salama onamiz Hasanga ko'kraklarini tutqizganlar deydi. Razoat ham hosil bo'lgan deyishadi ba'zilar. Bir kuni Hazrat Umar xalifa edilar, hali 2 yil bor shahid bo'lishlariga. O'tib ketayotganlarida Ummu Salama onamiz ya Amir al-Mu'minin deb chaqaloqni ko'tarib chiqqan ekanlar. Bu sahih sanatlar rivoyat qilinadi. Ya Amir al-Mu'minin bu bolaga duo qiling degan. Chaqaloq yig'lardi deydi. Hazrat Umar Hasanni qo'liga olib Allohumma faqqihu fid-din va habibhu ila xalqik. Allohim bu bolani dinda faqih qil va xalqinga mahbub, suyukli qil deb duo qilgan ekanlar. Mana shunday zot Hasan al-Basri. Hasan al-Basri aytayaptiki, biz avval boshda buni ishlatardik degani nima degani? Hasanni avval bosh qachon bo'lgan ekan? Kana bayna sahaba. Sahobalarning orasida bo'lgan. Demak, sahobalarning orasida tasbih bor edi deyapti. Va so'ngimizda buni tark qilmaymiz dedilar. Ya'ni men doim tasbihni ko'taraman dedilar. Chunki Alloh taoloni qalb bilan, til bilan va qo'l bilan zikr qilinadi. Namozdan keyingi zikrlarni barmoq bilan qilish afzal birodarlar. Chunki u sanoqlik 33 martadan. Lekin Qur'oni Karimda Alloh taolo qayerda zikr so'zini keltirgan bo'lsa, kathir so'zini qo'shib keltirgan. Ko'p so'zini qo'shib keltirgan. Uzkurulloha kathiran deydi. Allohni ko'p zikr qilinglar deydi Qur'on. Allohni ko'p zikr qilish uchun barmoq yetmaydi. Barmoq bug'unlar yetmaydi. Va uning uchun biz subhaga muhtoj bo'lamiz, tasbihga. Ikkinchi bu katta dalil birodarlar. Ikkinchi dalili usuldan keltiraman. Usulda qoida bor. Vojibga olib boradigan yo'l vojibdir. Sunnatga olib boradigan vosita ham sunnatdir deydi. Alloh taolo Qur'onda meni ko'p zikr qilinglar dedi. Allohni ko'p zikr qilinglar dedi.
Allohni ko'p zikr qilish bizga buyurildi. Bu sunnat ekan. Payg'ambarimiz mana yuqorida Oysha onamizni rivoyatlarini o'qidik. Payg'ambarimiz ko'p zikr qilar ekanlar. Ko'p zikr qilish uchun biz tasbihga muhtojmiz. Haligi 10 minglik, 100 minglik tasbihlar bor. Shuning uchun tasbih ham sunnat bo'ladi. O boshqa dalillar bor. Mana shu ma'noda sizlarga bugun Hasan al-Basriydan keltirilgan ajoyib musalsal hadisni ijozasini berdim. Alloh subhanahu va taolo uning barakasini hammamizga, sizlarga, sizlar orqali uyingizda, yo'lingizga muntazir o'tirgan ahli ayolingizga, xotin, bola-chaqa, qizlar hammasiga Robbul alamin o'zi bu barokatni yetkazsin. Va oxiru da'vana anilhamdulillahi robbil alamin va sallallohu va sallama ala sayyidina va mavlana Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Ya arhamar rohimin ويا خير الناصرين ويا ذا الجلال والإكرام يا أكرم الأكرمين پروردگار عالم يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت برحمتك أستغيث سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم پروردگار عالم bu ulug kechalarda Qur'on tilovatdan keyin duolar ijobat bo'ladigan ushbu fursatda bu go'zal masjid va go'zal muxlis bir jamoa imom xatibi, noiblari, muazzin mutavallilari va qorilar bilan turib o'zingga duoga qo'l ochyapmiz. Habibimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam, ey Robbim, sendan rivoyat qilganlar. Sen aytgan ekansan, qaysi banda menga duo uchun qo'llarini ochsa, uning qo'llarini quruq qaytarishga hayo qilaman degan ekansan. Mana ey Robbim, qo'llarimizni ko'paylashtirib turib, ixlos ila senga ochmoqdamiz. Bu qo'llarni quruq qaytarma, ya Arhamar Rohimin. Bizlarga rahm qil, duolarimizni qabul ayla. Ushbu xatmi Qur'onda oxirgacha hammamiz sog' salomat, oramizdan, qatorimizdan kam qilmasdan, balkin ziyoda ishtirok qilib xatm qilishimizni, so'ngida esa ijobatlik duoga hammamizni yetishimizni o'zing nasib qil. Mana shu xatmi Qur'onda bu masjid qavmidan o'tib ketgan jumla azizlari bor. Bu masjidda xizmat qilib o'tib ketgan imom domlalari, azon aytgan muazzinlar, mutavallilar, bu masjidga ihson qilgan har bir sahih bandangni o'tganlarga bag'ishladik. Ya Robbil alamin, ularning ruhlarini shod, oxiratlarini obod ayla. Parvardigor olam, Qur'on xatmining barokatidan esa hayotimizga, rizqimizga, avlodimizga, ilm, amal va nurimizga baraka bergin. Sabr qilib, ixlos bilan bu jamoat bu ma'ruzani tingladi. Ey Robbim, bu jamoatdan o'zing rozi bo'l. Imom domlasi, o'shining noiblari, hamma-hammalari bilan bularga shunday bir fazil berginki, shunday bir fayz barakangni yog'dirginki, ya Rob, bular duo qilsinlar. Duosi darhol ijobat bo'ladigan jamoa bo'lsin. Mana shu go'zal jamoa bilan o'zingdan so'raymiz. Qancha bemorlar bor, har kun duo so'rashyapti. Ularning dardlariga shifoi komil va shifoi ojil ber. Farzand talablar bor oramizda, ya Rob, ularga solih va soliha farzandlar ber. Qarzga botganlarimiz ko'pchilik, najot ber, qarzlardan qutulsinlar. Yangi ish boshlayotganlar bor, o'zing barokat ber. Ey Rob, bandangmiz, muhtojmiz. Niyatlarimiz ma'lum. Ana shu niyatlarimizni ijobat qil, duolarimizni qabul qil, oqibatlarimizni bahayr, iymonlarimizni salomat qil. Va sallallohu va sallama ala sayyidina va mavlana Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Bi rahmatika ya arhamar rahimin.